Assalomu alaykum hammaga, lekinimiz bu kanaldan Taksipark avtomobilimizni bu mashinaga qilingan ishlar haqida gaplashamiz. Tak, bu avtomobilimizga mexanikar qo'yilgan, mexanika. Tak, ochadi, yopadi, zavod qiladi, skorosti tursa yurib ketmaydi bunga, lekin 100% garantiya hech kim bermaydi. Iloji boricha xalas to'yga qo'yib yurasizlar. Tak, signal chaladi, hozir boks ichida odam ko'p, to'g'risi qo'rqib ketishadi. Tak, buni yopib hozir ishlashlarini ko'rsatib o'taman. Men hozir sipleniyani bosib turgan holatimda skorosti ko'raman va zavod bo'lmasligini ko'ramiz. Mana skorosti turdi va faqat sipleniyani bosib turibman. Zavod qilish uchun mana bitta kalit rasmi bor, bosib turasizlar. Va hamma eshiklarni yopadi va bu yerni zamok zarjigani yonib ishga tushadi. Hozir zamok o'tishganda men 2 ga uraman. Zavod bo'lmaydi, keyin 3-chi popitkasida uje xalas to'y qilamiz, o'shan zavod bo'lishini ko'rasizlar. Tak, o'chdi. Mana 2 ga urib qo'ydim, mana ikkinchi skorosti. Zavod bo'lmaydi. Mana o'sha zavod bo'lmadi. Endi xalas to'y holatiga qaytaramiz mana. Xalas to'y holat va hozir zavod bo'lishi kerak mashina. O'sha mana zavod bo'ladi. Tak, qaranglar, hozir bunda mashinani bilmayman. Tak, hozir bitta powtorni beramiz. Powtorni beramiz, xalas to'y holatida va yana zavod qilamiz. Bu mashina menimcha gaz bo'lsa kerak, qattadan ham uni gaz ekan. Bu yerda gaz turibdi. Gaz. Gaz ekan, gazni uje sekin zavod qiladi lekin bitta proshipka qo'yish kerak. Yana bitta zo'r funksiyani o'rgatib qo'yaman. Hozir kun issiq kunlarida bolalar qaranglar, kun issiqda nima qilsanglar bo'ladi. Masalan, mashinani keldinglar, mashinalar ochib turibdi. Konditsionerni yoqib tushib ketasizlar. Masalan, konditsionerni ishlatamiz hozir. Tak. Konditsionerni yoqasizlar-da, tushib ketasizlar. Qisqasi, o'shanda mashinaga o'tirsanglar, konditsioner pulpdan zavod qilsanglar, uje konditsioner yoqib qoladi. Buni alohida bitta video qilamiz, agar foydali desanglar. Mexanikar funksiyalarini ham polni bitta obzorlar qilib o'tib ketamiz. Endi bu ko'pchilik ochib yopadi deb o'ylashadi, lekin bu yerda juda ko'p informatsiyalar, juda ko'p foydali funksiyalari bor. Buni ayniqsa komfort uzda aniq qilishgan edi, polni obzorlar qilib berishadi. Endi xudo xolisi bilan ham sekin yo'lga qo'yib olmoqchimiz. Ya'ni videolar kimgadir foydali bo'lib qolishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Xudo xolisi, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilib ko'rasizlar.